Shahrisabz tumanining shahar hokimligida o'tirgan vaqtda onaxon bizga murojaat qildi. O'shani murojaatini ham o'rgangani keldi. Ochiqlik bo'lsa, ommaviy axborot vositalari odamlarimizga haqiqiy muammolarni qancha ko'p yetkazsa, men rahbar sifatida ulardan minnatdor bo'laman. Shavkat Mirziyoyev. Ikkita murojaatchimiz bor. Hozir birinchi murojaatchimizni o'rganamiz. Mana vaziyatga o'zingiz o'z xulosangizni. Inson bilsin. Yaxshi, rahmat. O'zingizni ham, o'zingizni ham. Xabar olgani keldik sizni. Yangi bitta ikki yillab shoti bola. Sohibi vaqti ibodatda shahid bo'ldi. Adolat qonuni shunda. Shahodat bir maniyat yo'q. Ikki so'ramaydi mana. Mana so'rab keldik. Bola yig'lamas, qaram gapiring. Ismlari nima xolami? Mahkam xolamisiz? Necha yoshdasiz? 90 damisiz? Ha. Bu qizizmi? Qizlar bo'lasizmi? Apalarini qiziz ekan, hokimligida ko'rib qoldim. Sizga yordam keldingizga. Mana bitta pampirsimga yetmayapti. Pul olaman. İbadet mayını totsan. Mahal pampers kuyuşadı. Şakabat yok. Gapıroğurin. Ama kley. Bütün dünya. Bana üyün iş kuzum triliye merci. Daha olun şular. Ya hadi gide. Azam yok. Haslat yok. Bıradan şakımın hazır. Tıralmayan kolum. Tıralmayan kolum bana. Cennet ne? Hozir bu yer Shahrisabz tumani, Qorasuv. Qorasuv ko'chasi. Qorasuv ko'chasida yashaydigan Nuroniy onaxonimiz Mahkam opani sharoitlarini o'rganigani keldik. Mutasaddi rahbarlar o'zingiz o'z baho berib, yordamingizni ayamaysiz degan umiddaman. Sizni butun dunyo ko'radi. O'sha hokimlikdan ham ko'radi. Shulardan nima so'ragan bo'lardingiz? Mana biz yetkizamiz, mana shu katta yordam so'rayman-da, balam. Bitta qaror, hokimning qarori bo'lsa bo'ldi, kadastrda. Bitta hokimning qarorini ololmay, 2 yildan buyon sassoq ochamiz. Ana shu nima bo'ldi? Boramiz, kuchik boranda ko'zimda tirikligi yadi, bu boraman kelaman, xuddi shunday qaror. Ha, bu yeringlarda nimalar, hujjati yo'q. Qaror kerak, qo'ydalar bo'chib-ku biz aqali hadya qila olmay ekanlar, mana. Ha, bu keliniz qaraydi. Ismingiz nima? Tovona. Tovona opa. Shu onaxonga qaraysiz. Ha, nevara kelin 5 yillar bo'ldi. Kichkina o'g'limni qaraydi, olib chiqadi, olib kiradi. Nimaga o'tkazib turadi endi bu bo'lsa. Qani kelib mana bog'cha ishladi. 40 yil. Shu olib Farzandlari yo'q, bog'chilarni yo'qotgan 30 yil bo'ldi. Shu o'zlari farzandlari yo'q. Mana buni katta qilog'a yoshligida. Bu yerlar ota-bobosidan qolgan yer. Xo'jayinlari, kallari shu yerlarni o'zlashtirgan. To'qay sotdi. Yer qilib olgan. Endi u paytda qaror bo'lmagan hech qanaqa. Chakalak zo'rida balam. Lekin bo'lsa o'shanga shunchalik borib kelamiz. Mirziyoyev bechara prezidentimiz nima deyaptilar, lekin amalga oshmayapti gaplari. Ha, prezidentni nimasi yo'qdi? Mana qarorni yaqin yo'qdilar, qarang. Ma 2 yildan buyon yurimiz. Bizda alli yo'qdi. Arxitek ana pastdan shuni uchun uy qilganmiz, lekin o'zimizni yerimizni boshqa kishi nima qilib alsonga qo'yamizdi? Arxitektor o'zi kelib rozilik bilan berib, bizga hech kim tinglamayapti. Yaqinda agar qaysi sonligini bilmayman. Muhtaram yurtboshimiz tarafidan o'sha ko'p nima tumanlarda, ko'p viloyatlar, daji shaharlarda ham katastr bo'lmagan, yo'q. O'sha hujjatlari bo'lmagan. O'sha adashmasam 2 yil yo 2,5 yil bo'lib qoldi bu qaror chiqqaniga katastr daji o'z yordamini katastr xizmatidagilar yordamini berib, hujjatlarni rasmiylashtirib, qilib berishlarini qaror chiqarganlar. Hozir to'g'risi qaysi qaror, nechinchi qarorligini bilmayman. Bunga oydinlik kiritib o'tamiz, xudo xolisa. Onaxon, o'zingizni ehtiyot qiling. Qarang, holatni endi boshidan to'laymiz. Qarzdorlar yo'q, muammo faqat iltimos qilyapti. Ikkita ko'z hozir ko'rsangiz, yotoq yaralashni ana bo'lib ketgan.
O'lganimcha armon bilan ketmay, bittagina shu hadiya qilib ketayotsalar, foydalanuvchi hadiya bo'lmay ekan. Hech nima so'ramayaptilar, bitta qaror so'rayaptilar. Hamma tomonimizdan suv oqadi, endi o'sha tomonga anov qilaylik desak, bitta balamni shu arava tortib, o'sha yerdan yo'l yo'qligi uchun hayli yaqinga operatsiya qildirib keldim, yuragim. Shuni orqasidan hokimiyatda sarsonsiz. Sarsonman, 2 yildan buyon kadastrga boraman, arxitekturga boraman, arxitektur boshlig'i bor ekan bittasi shunchalik haqorat qildi. Agar qaysini biri, qaysi biri haqorat qildi? Kim degan? Bilmayman, boshlig'i kim bo'lsa, nima aytdi? Kim? Farruh degan bor ekan. O'sha kadastr xizmatlaridan. Yordam musi ekan. Keyin yerga kelib shunday qor yog'ayotibdi, bu kishi yuborganlar ana shu yerdan bitta yo'l o'zimizni yerimiz arq qozilgandan keyin minnoqqasi u tomonga o'tgan. O'shani avsonga qo'yamiz deb. Shunday muzrifona bo'lyotibdi, to'g'rimi? Agar videoga oling, mayli ko'rsin. Bu yerda shunday suv bosib ketibdi-da. Momashin uchun bor deydilar, qarri odamni gapini ikki qilolmayman, boraman, xuddi mana ko'rgan ahvolingiz, mana hukmni chirita olmayman. Hokimni qabullariga kirishga qiynalyapsiz. 2 yil bo'lmayman, karantin. Yana yo'qsa, butun oddiy vaqtdan ketdi. Boshqimga aytdim, boshqimga aytganimga boshqim aytdiki, mandan olin dedi, mana kelib ko'ring dedim. Mana uyimni suv bosib ketgan, hamma joyim suv deganimga. Bu kishi ham o'sha kadastr xizmatidan. Mandan olin, bugun boshqim qanday qilib nima qilaydi? O'sha nima qilib yashab o'tdi. Yetib keldingizmi? Onajon yaxshi qilsin. Bu kishi hokimlikda o'sha shahar hokimligida ko'rdim, to'g'risi vijdonim qabul qilmadi-da. Ilojim yo'q, urgangani keldim. Mana holatni o'z ko'zim bilan ko'rdim. Ikkita ko'chadan chiqqan, 5 yildan buyon ahvollari shu. Mana mahallaga boshqim bor, 2 martagina xabar oldilar, yangi yil oldi. Sog'a-salom prezident bergan ekanlar, bir marta o'shani bildilar, avgust oldi. Sog'a-salomat hech nima kerak emas. Mana pensiyalar ham bitta qaror deb 2 yildan buyon sassin. Qanaqa qaror berish? Kimdan norozi bo'lyaptilar? Kadastr xizmatidan. Kadastrdan. Bitta hokimni qarori kerak. Mana shu yerga hokimni qarori kerak. Momani ahvoli og'ir. Mana bizni kenja o'g'limiz, buni bizni oilamiz bu kishi. Bikşen farzatlarım yok, okulçularını yok etken 30 yıl buldu. Mama etkiler, kuzumla tırgılgıyı hadiye kılaydı. Salak koydanan uçun hadiye kılıp bu meyken. Çünkü bitti hokumla kararıdım, 2 yıldan veriyorum. Arkitektörge borudum, arkitektör şun çalik hak oratlardı, ne ettim. Şakrıs abi, şaşmayın, Şakrıs abi şakar arkitektöre boşluğu. Şeyh Hamidov bo'lsa kerak. Ha, men shu yerga yaxshi ko'rayotgan vaqtda kadastrni boshlig'ini ham olib keldim. O'zini ham olib keldim, kerak bo'lsa hadiya qilyapman. Mana auksionga qo'yaman dedim. Hech kim tinglamadi. Arxitektura boshlig'i shunchalik yaxshi muomala qilmayapti. Yo'q, yo'q, o'sha bilan nima, chunki bir duo qilib berasiz xola. O'zingizni ehtiyot qiling, xudo xolasa. Bog'chada. Bog'chada ishlagansizmi? Onaxonni haqiqatan ko'rdik. Mana oyoqlari ikkita kostdan ko'rsatilgan. Yo'q. Ko'rdim, xola, ko'rdim. Yaxshi qaraylar. Onaxon, keling, bizga bir duo qiling, yurtboshimizga duo qiling. Keling. Mayli, mayli, tura olmasangiz ham shunday. Sağ salamat, mana haqqda bu sözlə qutulmadım.
nima qilsin, yut boshimizga sog' salomatgina bo'l, o'ynab kulib yuringlar, doimo ishlaringiz bunidan ketsin. Qaytganingiz kelsin, xolajon. Yotib oling. Shunga kelib bo'lsa aytdilarki, mana turing ahvolimni deganimga, mandan olingki bosh kun qanday qilib nima qilgan, o'shanda qilib yashavdim. Qulog'im so'ng, oling mana nimaga rasmga oling, ko'rsating hokimiyatga ayting dedim-a. Oma. Hozir mana hozir holatni ko'rdik, onaxonni ko'rdik, o'zingiz vazi shu sharoitingizni ham ko'rdik. Endi mana shu videomizni shahar hokimligi o'sha tegishli rahbarlar mana shuni ko'rib o'zlari bir yordam beradi degan umiddamiz. Aytsam sizga yordam bermasirlar. Bitta qaror hokimning qarori. Qaror o'sha qaroringiz bo'yicha ham. Hozir ko'rsatsam shunday mana zinalarim tayini namligidan o'yilib ketgan. Agar yomg'ir yog'sa kalamishlargacha chiqib ketadi. Bütün mahallani suvi mana shu yerdan keladi, turva kichkina. Siz mana shu arxitektura shahar arxitektura boshlig'i Sheh Xometov bilan shu vaziyat tushuntirganingizga umuman tushunish xohlamayapti-da? Borganimga shunchalik haqoratladilar. Men aytdimki, mana onakiman dedim. Nima uchun bunaqa? Nimaga haqoratladi o'zini? Shu yerga kelgandan keyin ham, chunki mani yonimdan mana bu yerga bittasini anonsi bor, to'g'risi. O'sha kishi bilan anov ekanmi? Men o'sha borgan kunimdan, birinchi borgan kunimdan o'sha kishi mani haqoratlab chiqaryotdilar-da. O'shandan keyin yana bu yerga kelganda ham shunday mana kelib vaziyatni o'rganmadilar-da, men auksionga qo'yaman dedim. O'sha joyda hali borib ko'rishlaringiz mumkin. Faqatgina momani foydalanuvchi. Necha yildan buyon yashaysiz mana shu uyda? Men 60 yildan buyon yashayman. Bo'lib shu yerga qatdimman. Mani opalarini nimasi? Mani otam bo'lmaganlardan keyin onam ham shu yerga kelib yashab, shu yerdan chiqqanlar. Ko'ryapsizlar. Rahmat balam. Shunday qilman. Mana shu o'zimni bosh qinim kelmadi mana qarang-da, shuncha yildan buyon shuncha borib hokimni uchrata olmadim. O'zimni rahbarlarimdan sizlarga o'xshab yaxshi gap men olmadim. Chunki mana televizorlardan ko'ramiz. Ko'p olmaymilarga bo'ldi. Chunki men bitta shu momani gapini olib boraman, bu kishi yig'laydilar. To'g'rilariga televizor nima uchun boshqaniki ana qilibdi. Menga bittagina hokimni qarorini chiqarishuncha qiyinmi deb ana qilarlar. Ittaga mani vijdonim qiynaladi. Ulardan iltimos qilib qolamiz. Bu vaziyatga o'z bahosini bersin, o'rgansin, yayov yursin. Muhtaram prezidentimiz daje yayov yuribdi, o'rganyapti, ko'chalarni kezyapti. O'rganishsin. Lekin Jo'rabek bitta shu gapingizni bo'ldi. Shahrisabz shahar hokimi Akram aka Sulaymonov juda ham yaxshi inson. Mana shu hozirgi videoni, mana shu holatni o'zlarga ko'rsatishga harakat qilamiz. Xudo xolasa bir yaxshi bo'lsa nima xabar olib chiqmadi. Boraman qarang. Endi nima deydi? U odamni ishi ko'pligi sababli borgan paytda to'g'ri kelmagan bo'lishi mumkin, lekin yordam qiladi degan umiddaman. Qarangda, bordim o'qishga ketganlar. Bordim, yo'qlar qabul qilmaydilar. Ertalab soat 6 dan boramiz, navbat olamiz, o'chinoqor o'sha yerda o'tiramiz, ham bugun qabul qilmaydilar, qaytamiz. Bugun qabul qilmaydilar, qaytamiz. Keyin mas'ul nimalarga ham ano qildik, keyin kadastrdan bitta nima men hal qila olmayman. Hokim hammasi bir-biriga solyapti. Ha, bir-biriga solib, ana shu 2 yildan buyon ana Moma aytdi, mana qarangda, kelinim shu momaga qaraydi. Sharoitimiz og'ir edi. 2 yoshgacha mana bola 2 yoshgacha qalib pulini chiqarib ber dedik, 2 yoshgacha chiqarib bermadi. Mana 2 oydan buyon 14 yoshgacha pul olamiz. Endi hozir men sizga aytgan sababi mana shu gapimni Xudo xolasa hokim buvaga mana shuni ko'rsatamiz. Balkim o'zlari topshiriq berib rahbarlarga bir yordam beradi degan umid. Endi nimasi yopilgan, qilib yera olmaymiz dedilar, lekin prezident ochib qo'ygan ekanlar, mana yaqinga yopilibdi. Men ikki pashti 1 yildan buyon boraman, kelaman, boraman, kelaman sassonman. Hammasi hozir soat biz 3 da uchrashamiz hokim bilan, ko'rsatamiz buni, aytamiz. Men o'zim shaxsan aytaman. Xo'p. Rahmat aka.